Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bugun 27 iyun sanasi. O'zbekiston bozorida dollar va rubl kurslarining olinishi va sotilishi bo'yicha ma'lumotlar berib o'tamiz. Unga ko'ra, bugun yurtimizda 100 dollar kursi olsangiz 1 million 265 ming so'm, sotsangiz 1 million 258 ming so'mni tashkil etmoqda. Rossiya 1000 rubl kursi esa olsangiz 165 ming so'm, sotsangiz 150 ming so'mni tashkil etmoqda. Qadrli kuzatuvchilar, ushbu ma'lumotlar doimgidek O'zbekistonning barcha viloyatlaridagi nisbatlardan kelib chiqqan holda berildi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.